Ko'pchilik aka-ukalarimiz musofir o'lkalarga borib tirikchilik qilishlikka borilyapti. Ana shu musofirchilikda biz nimalarga rioya qilishimiz kerak? Qaysi odoblardan biz xabardor bo'lishimiz kerak? Safar. O'zi inson bolasining hayoti safar. Dunyoga keldi, yashaydi, ketadi. Bu safari dunyoga keldim, bozorga bordim, kafanlik oldim, mozorga bordim. Dunyo hayoti shu o'zi. Bozordan kafan olib, mozorga borgunga qadar. Endi shu safarning ichida ham, shu katta safarning ichida ham kichkina safar bor. Bu bir o'zga yurtlarga safar qilishlikki, bir qancha bir xayriyatlar, foydalar, manfaatlar bor. Inson safarga chiqar ekan, o'zga yurtlarga chiqar ekan, borar ekan, bu dunyo ko'rishligiga fursat topadi. Alloh taoloning mahluqotlari haqida fikr yuritishlikka fursat topadi.